Dertlerim ya dermanım onan. Siz bor sıra ko'rmadim alam. G'amxo'rginam mehribonginam. Sizni juda yaxshi ko'raman. Duoda siz men uchun doim. Shirin so'zim mehrga boyim. Muniskinam yuzlar oyim. Sizni juda yaxshi ko'raman. Siz men uchun tugalmas davlat. Borligingiz o'zi ulkan baxt. Oyog'ingiz ostida jannat. Sizni juda yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Arabxona mahallasiga Mir Arab ko'chasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Xursanoy onamni tabarruk 74 yoshlarida tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Birinchi galda kuyovlari Lutfi akam, Rossiyadan qizlari Zuhra opamlar, nabiralari Navruz opam, Mashhur opam, Davlatbeklar va evaralari Muhammadjonlar nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrli baland qadrdonlar, barchangizga xayrli kun. Barchangizni mana shunday joy bo'lgan fazli xonadonda ko'rishib turganimizdan, xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan barvoyatda xursandmiz, mamnunmiz. Albatta man hurmat va ehtirom bilan davramizga bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan onajonimizdan, ya'ni Xursanoy onamni davram markaziga chorlab qolib, shu yerda bo'lsalar gulduroz qarsaklar bilan birgalikda mahmud onajon. Onda jon tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar. Keling, oldinroq chiqib qoling. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon farzandlaringiz, bir-biridan mehribon nabiralaringiz juda ajoyib sovg'alar tayyorlab qo'yiladiki, bugun xonadonimizning farishtasi bo'lgan bizlarni onajonimizni tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari. Albatta, onajonimizga eng chiroyli sovg'alar bilan tashrif buyurganlar aynan siz uchun. Birinchi galda ajoyib bo'lgan gullarni qabul qilib olasiz. Undan keyin davom ettiramiz. Gulduroz qarsaklar bilan birgalikda. Yurakda dard osh qotmas bolam, bolam de, bolam, bolam, bolam. Jannatim onam, g'am ko'rmasin dediz bolam, boringizga shukr bolam, bolam. Xursanoy ona, tabarruk yoshlar sizga muborak bo'lsin. Albatta, birinchi galda Rossiya davlatidan mehribon kuyovingiz Lutfulla opam nomlari, Lutfulla akam nomlaridan qo'li bersa, mehribon qizingiz Zuhra opam bilan, nabiralaringiz Navruz opam, Mashhur opam, Davlatbek akam nomlaridan, evarangiz Muhammadjonlar nomlaridan aynan siz uchun ajoyib bo'lgan esdalik portretlari, albatta gulduroz qarsaklar savdosida ajoyib portretlarni qabul qilib olasiz. Quyoshimda, shimdagi toj, jannatga miroshim, rozi qilayin bor. Shodiyona bo'laversin, har kuni bayramona bo'laversin. Albatta, kecha man Zuhra opamlar bilan gaplashdim. Zuhra opam, ertaga onajoningizga, yana bijoningizga nima deb qo'yadisam, o'zlarga hech aytolmayman. Bizlar onajonimizni jonimizdan ortiq yaxshi ko'ramiz. Xohladikki, onajonimiz uzoq umr ko'rsinlar, hayotda hech qachon dard ko'rmasinlar. Xohladimki, onajonim hech qachon kasal bo'lmasinlar.
Nemagi ki bizlerde bana şu derece yetkizemizde ne ne kıyınçiliklerini kurmadılar, ne ne azoblarını kurmadılar. Albatta hoşlandık ki mihribanımız, cennet makamımızga en aziz sovg'alarni tashlib buyursangizlar. Aynen siz uchun ajoyib bo'lgan sovg'alar albatta mihribon farzandlaringiz nomlarida. Dunyodagi en aziz sovg'alardan biri bo'lgan buyuk Alloh taoloning kalomlari tushirilgan, buyuk Rahmonning kalomlari tushirilgan en aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan Qur'oni Karim kitoblari. Joy namozda tasbihlar aynan siz uchun bitta guldir va xarsaklar bilan birgalikda albatta rahmat. Yaqin kelib qoldi ona. Hammasa borligingi ona. Hammasa sizni ko'ringiz ona. Baxtimga omon bo'ling asta bo'lmang ona. Ko'nglingizni ko'tarish uchun albatta hali bu hammasi emas. Mehribon o'g'illaringiz nomlaridan ajoyib bo'lgan tilla sovg'alarni qabul qilib olasiz. Ajoyib bo'lgan tilla sirg'alar, tilla uzuklar albatta o'g'illingiz nomlaridan. Bo'ldi, asl qarsaklar bilan chiroyli qilib tashib qo'yamiz. Rahmat. Olajon, gullar hayron chiroyingda. Olajon, bag'ringga bos mehringga qonay. Rahmat onajon, siz bor dunyo nurli charog'on. Siz bor baxtga oshnoman ona. Mehringizdan qanchalik tuysam, yana shuncha tashnaman ona. Siz bahorim yozimsiz onam, boshimdagi tojimsiz onam. Siz bor qalbim bukilmasin. Shodon qalbim o'ksinmasin, yozim yorug' siz bilan har dam. Zarbi qadrim to'kilmasin. Siz mo'tabar hojimsiz onam, boshimdagi tojimsiz onam. Duoyingizda kunim boshlanar, baraka fayz urum boshlanar. Men shunchalar baxtliman ona, quvonchlardan ko'zim yoshlanar. Siz quvonchim, shonimsiz onam, boshimdagi tojimsiz onam. Sizla umrim ko'kla yoz bo'lsin, boshim baland, ko'ksim tog' bo'lsin. Mehribonim, jannatim onam, sizga jonim poyondoz bo'lsin. Boshimdagi tojimsiz onam, siz mo'tabar hojimsiz onam. Demak, shunday joy bo'lgan sanatdan albatta farzandlar nomidan qabul qilinmasin. Yana bir bor tavallud tayyorlar, tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar muborak bo'lsa, qolaversa davramizga nabirangizni mashhurroq oyna taklif qilsam, shu yerdan mashhurroq. Bitta guldiroz qarsaklar bo'lsa, marhamat mashhurroq. Sizni ham endi kutib kelayotgan tavallud ayyomlaringiz, tug'ilgan kunlaringiz va tabriklaymiz. Opajonlaringiz nomlaridan aynan siz uchun ajoyib bo'lgan tilla uzuklar bor ekan, bitta guldiroz qarsaklar bo'lsa, opajonizga iltimos qiladi, chiroyli qilib o'tkazib qo'yadi. Mashhuroy, sizga uzoq umr tilaymiz, sog'lik, salomatlik, bitmas tuganmas baxt tilaymiz. Har kuningiz shunaqa bayramona bo'laversin, har kuningiz albatta yaqinlar davrasida bo'lsin. Albatta kelayman, birinchi galda Mashhuroy mikrofonni sizga beraman. Nimaga desangiz, onajoningizni chiroyli qilib tabriklab qo'yasiz, undan keyin albatta sizga sovg'alar tayyorlab qo'ygan opajonlaringizga ikki og'iz yaxshiliklarni sizdan eshitamiz. Avvalambo, assalomu alaykum. Onajon sarpalari, salim va basari, biyendo basoq salomat qildi. Rahmat e'tiboratingiz. Rahmat, bitta olqishlar qilaman, rahmat. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni
ajoyib bo'lgan tortlarni keltiramiz. Tortlar ustidagi shamlarni o'chirish bilan o'tkazamiz. Nimagaki tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar izg'irlar qilmasak, nimadir kamda, nimadir yetmaganday bo'lib qoladi. Sizlarga sizlar uchun ajoyib bo'lgan tortlar keltirganmiz. Keling, mana shu turgan shamlarni yoqib beraman. Endi birgalikda yaxshi tilaklar izg'irlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi degan umiddaman. Birgalikda mehmonlar bilan qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Marhamat. Rahmat, rahmat barchaga. Albatta Onajon kelmaydi, endi mikrofonni sizga beraman. Olisdagi kiyovingizga, shu yerdagi Zuhra opamlarga, Onajonimizni xursand qilamiz deb o'ylagan nabiralaringizga, o'ylaymanki sizda ham ikki ovoz yaxshi tilaklar bo'lsa, Onajon sizda eshitdik. Jakta duam bukan jadi cuma kau mana? Baca Tuhan mes, anak kuna mes kuna, tidak sudah ada usah kari ke depan balas. Amin tuh mohon nama ke kau tuh biar sebab utaram kau usah kari ke depan balas. Baca Tuhan mes, ya baru usah bukan usah binat, ya baru binat mantan ama usah. Bacım sarım sarım ne var ay var olmam mes ma uyuşa kadar ne sarım garda ben oyu boyar falan kınar bana kınar Onajonimni ko'rgan kunlarda qatnashayotgan hammalaringizdan minnatdorman. Tashakkur etaman. Onajon dunyoda topilmas boylik. Otaimni ona, adrim buzur ko'rim kundagi o'g'lim olamdan o'tgandan modari azizga Allohga shukr. Allohga shukr yonimda bo'lganimiz. Dunyo borki yaralgandan beri onay zo'r ona ona bir qo'li bilan beshikni bir qo'li bilan dunyoni tebratadi dedim. Man degan oddiy ishchimi, injenermi, muhandis, vrachmi, qaysi kasb egasi bo'lishdan qat'iy nazar akademik bo'lmaydimi? Uni dunyoga keltirgan aziz mehribon onalar dunyoga keltirgan. Onalar oyoq ostida jannat deydi. Modari azizimiz sağ salomat yursunlar. Baxtimizga farzandlar nimani farz 4 o'g'il 1 qiz bizlar. Mana 12 tadan ortiq evara 8 ta evaralari bor. Eng katta evaralari Xudo xolisa 7-8 dan keyin chevara ko'rasiz. Sizga Alloh qancha umr bergan bo'lsa, Alloh o'sha umrni bekam ko'z yashang. Duogimisiz, men hozir qanotim bor, bir qanotim bo'lsa nima uchun olaman? Dunyoga nima deganda siz yonimda bu. Ko'nglim xotirjam. Ishdan qachon kelsam kutib olasiz. Telefon qilib, o'g'lim ishingdan kelyapsizmi deb so'raysiz, kech qolding. Boringizga shukr. Boringizga shukr, onajon. Sizga sog'lik, mustahkam sog'lik. Ammo vaqt sog' salomat yuring. Mana shu farzandlarni, baxtini, kamolini, taxtda o'tirgan nevaralarini, evaralarini to'yiga bosh qo'shdim, bizlar xizmat qilaylik. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Rahmat olishdan qolsang, rahmat yaxshilikcha. Yaxshi tilaklaringiz har doim o'zingizga ham hamroh bo'lib yursin. Albatta, endi shunday chiroyli bayram odamlarda chiroyli tarona bilan davom ettiraylik. Zero onajonimizni tug'ilgan kunida bayram deymiz. Marhamat, yuragidan e'tiborlarni barchani davra markaziga chorlab qolamiz. Galdagi navbat chiroyli qo'shiqchi shu bilan bir qatorda chiroyli hissani beramiz. Birgalikda, marhamat. Thank you.
ajoyib narsachi, onajon yana bir bor tavallud tayyorlar, tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar, xursandchiliklaringiz muborak bo'lsin. Albatta, mashhurlar sizga ham ajoyib bo'lgan, endi kirib kelayotgan tavallud tayyorlar muborak bo'lsin. Albatta, endi shunday chiroyli bayram olatamlarni chiroyli fotosessiya bilan davom ettiramiz. Hammamiz onajonga ehtirof qilib olamiz, esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz, ham esdalikka qoladi, qolaversa tarix sahifalariga muhrlab qo'yamiz. Undan oldin mikrofonni bering, Zoyina amakimizga ajoyib bo'lgan dars xonlari bor ekan, marhamat keling. Assalomu alaykum. Mevonoy aziz. Xushomadet Dargoy Hakim ki yangim va zora amatxonada ki men zo'r tarafdan mana yangim sog' salomat bo'l, sog' salomat gashdi. Amca saat kadar on, umre kadar o iş para ihtiyacı. Ben ne var o tayyom, ne var o muhurlan, kudu hoş kuruşu. Kelimi bir oran, hani tayyom. Dilerim saat kadar on amca. En rüzgü gönül değişim o manan tuşat. Hani o çin yat ki, hani ya dutta dolar, bu yemeğe dutta dolar. Bana o bol sarama, kalın garo, bana bir yangim o, çünkü bir yemeğe. Sakavli, marakomo, sok salamat, bol salamu amkaz gardanu. Hemen, hemen o, rayır işte nişondu da, sok salamat gardan. Malancı ondaki odamaya hamis ve rahmat. Hürmat konu ton, hamit on ve rahmat. Şunlu ev rahmeti kalmam, sok salamat boştun, hamit on ve umri de rozu süper okuyan yangin on, sadmadın on. Rahmat yaptım, yoruldum. Rahmat sağ olsun, salamat bulayım. Merhamat, tamam diye kadar oturup olamaz. Yok, fotosessiyonu boşlayabız. Bacı Rüge Mehmanlar gel, Bartta Yokum'la iştahlar. Kuningiz, okşavingiz, hayırlı olsun. Rahmat, Bacı Gel.